haydovda asosiy e'tibor beradigan agrotexnik tadbirlardan biri yerning chuqurroq haydalishidir. Bu agrotexnik tadbirlarda birinchi navbatda yer puluk birinchi yarısida chimqirqar asosida 40-45 sm og'darilishi shart. Haydovdan oldin birinchi navbatda fosforli hamda kaliyli o'g'itlarni yerga nero yordamida sepib olib, keyin haydov ishlarini amalga oshirsangiz, bu nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Sababi fosforli kaliyli o'g'itlar qo'sh murakkab o'g'it bo'lganligi sababli 90 kunda iyonga ajraladi. Ya'ni o'simlik oziqlantirishiga mos holatga kelishi uchun bu o'g'itlar 90 kunda tayyor holatga keladi. Avval birinchi navbatda haydov qilinadigan maydonga gektariga 200-250 kg dan Smartfet, ya'ni 8-21 o'g'iti hamda super kaliyni gektariga 50-100 kg dan sepib, so'ngra haydov amalga oshirilsa, kelasi yilgi yetishtirilayotgan hosilingizga ishonch yanada ortadi. Shunaqangi foydali ma'lumotlarni ko'rib borish uchun bizga obuna bo'lib qoling.